بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمة لي أزرار محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم نينج دنيا غاكيليان أي لارة مولد أيديات ربيع الأول أييلر حيغام بارمز صلى الله عليه وسلم دنيا musulmon uchun har bir inson uchun bu eng sharafli bir maqom eng bir xursandchilik kunlaridan biri payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning dunyoga kelishlari bilan xursand bo'lmasa inson nima bilan xursand bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ya'ni bizni musulmon bo'lishimizga sabab bo'lgan zotni ajdodlarimiz ota bobolarimiz musulmon bo'lib dunyoga ko'plab xizmatlar taqdim qilgan shu insonlar shu ajdodlarimizning mana shu yutuqlarga erishishiga sabab bo'lgan asosiy sabab bo'lgan insonning dunyoga kelishlari bilan xursand bo'lmasdan bu kunni bir xursandchilik bilan shodlik bilan o'tkazmasdan shu oyni bir payg'ambar alayhissalomni ko'proq eslashlik bilan o'tkazmasdan boshqa nima bilan shodlanadi inson boshqa nima bilan xursand bo'lsin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu kunlarni bu oyni o'zlari nishonlaganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan nega dushanba kunini ro'za tutasiz deb so'raganlarida zalika yavmun fihi bu kunda men tug'ilganman deb payg'ambar alayhissalom o'zlari aytganlar ya'ni o'sha tug'ilganimning shukronasiga ro'za tutaman deganlar demak ro'za tutish yoki bir xayri ehson qilish xursandchilik qilish allohga muqarrab bo'lish mana shu kunlarda ko'proq payg'ambar alayhissalomni eslashlik ko'proq marg'ub ishlardan targ'ib qilingan matlub ishlardan hisoblanadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning mavlidlari ya'ni bu oyni nishonlashlikni ba'zi bir toifalar ba'zi bir yangi chiqqan musulmonlar musulmonlar ichidan chiqarilgan ba'zi bir toifalar inkor qilishadi mavlud qiladigan mavludni nishonlaydigan payg'ambar alayhissalom dunyoga kelishlari oyini xursandchilik bilan shodlik bilan o'tkazadiganlarni inkor qilishadi yo'q bu narsa yo'q bu narsa bid'at unday bunday deyishadi bu payg'ambar alayhissalomning tug'ilgan oylari rabiul avvalni nishonlashlik bunda xursandchilik qilishlik dalilga muhtoj emas aslida dalilga muhtoj narsa emas bu muhabbatga muhtoj narsa muhabbat bo'lsa insonni qalbida qalbida muhabbati bor odam payg'ambar alayhissalomning shu dunyoga kelishlari e, munosabati bilan xursand bo'ladi har qanday muhabbatli inson alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nozil qilgan oyatda ma ya'ni man sizga biz sizga aytib berayotgan o'sha payg'ambarlarning qissasini aytib beramiz deydi alloh taolo sizning qalbingizni sobit qilishlik uchun sizga tasalli bo'lishlik uchun sizni xursand qilishlik uchun qalbingizni mustahkam qilishlik uchun deydi modomiki payg'ambar alayhissalomning qalblari oldin o'tgan payg'ambarlarning zikri bilan oldin o'tgan payg'ambarlarning qissasi bilan sobit bo'lar ekan mustahkam bo'lar ekan payg'ambar alayhissalomning qalblari ularni eslashlik bilan xursand bo'lar ekan biz nega payg'ambarimizni eslashlik bilan xursand bo'lmaylik payg'ambar alayhissalomning qissalari tug'ilishlari dunyoga kelishlari yashashlari hayotlarini eslab nega xursand bo'lmaylik xursand bo'lamiz va payg'ambar alayhissalomni dunyoga kelish oylari mana shu oy rabiul avval oyi bunda xursandchilik qilishimiz kerak shod bo'lishimiz kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'p eslashimiz kerak mavludni inkor qiladiganlarga savol beramiz mavlud o'zi nima mavlud o'qiydigan odamlar mavlud qiladigan odamlar rasulullohni dunyoga kelishlari bilan xursand bo'ladigan odamlar nima ish qilishadi to'planib nima qilishadi mavlut o'qiydi u mavlutda nima bor payg'ambar alayhissalomga salovat aytish bor payg'ambar alayhissalomga salovat aytish alloh taolo aytadiki ey insonlar ey mo'minlar eshitinglar olloh va farishtalar payg'ambarga salovat aytadi ollohning rahmati yog'iladi payg'ambarga farishtalar doim tinmasdan payg'ambarga istig'for aytib turishadi ya ayuhallazina amanu alayhi sallimu taslima ey iymon keltirganlar deydi payg'ambarga salovat aytinglar salom aytinglar juda ko'p salovatu salom aytinglar deydi alloh taoloning buyrug'i mavlud qiladiganlar payg'ambar alayhissalomga salovat aytishadi mavlud qiladiganlarni yana nima qilishadi payg'ambar alayhissalomni eslashadi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayotlarini u kishining tarjima hollarini siyratlarini eslaydi payg'ambar alayhissalomni eslashlik rasulullohni o'rganishlik mo'minning bo'ynidagi vojiblardan biri bir yilda bir marta mana shu oyda payg'ambar alayhissalomni ko'proq eslash yil davomida payg'ambar alayhissalomga sollallohu alayhi vasallamga ergashishlikka kafolat bo'ladi payg'ambar alayhissalomni ko'p eslashlik bilan rasulullohni taniymiz insonlarga tanita olamiz masjidga keladigan odamlar mana alhamdulillah idorani ko'rsatmasi bilan har bir masjidlarda mavlud o'qilishi tashkil qilindi demak mavlud o'qilishi insonlarga payg'ambar alayhissalomni tanitishlikdir rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tanimagan musulmon haqiqiy musulmon bo'la oladimi payg'ambar alayhissalomni tanimagan musulmon u zotni siyratlarini o'qimagan bilmagan u zot haqida ma'lumoti bo'lmagan musulmon payg'ambar alayhissalomni yaxshi ko'ra oladimi shuning uchun payg'ambar alayhissalomni tanitishlik siyratlarni o'qishlik bu mavludda bor narsa agar bu narsani tasdiqlamasangiz bu narsaga ishonmasangiz payg'ambar alayhissalomga ya atab yozilgan o'sha mavludni o'qing o'zbekchasi ham chiqqan unisini o'qing ko'ring payg'ambar alayhissalom haqlarida yozilgan siyratlari haqida yozilgan hammasi to'g'ri gaplar shuning uchun payg'ambar alayhissalomni eslash rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ko'proq salovatlar aytish rasulullohni bu oyda oldinkidan ham ko'proq eslab rasululloh bilan ahdimizni yangilash ahdni yangilash degani yo rasululloh man sizni taniyapman yo rasululloh sizday bir yo'lboshchim borligidan juda ham xursandman yo rasululloh sizga ergashgandan faxrlanaman man musulmonligimdan g'ururlanaman yo rasululloh ba'zi bir qavmlar ba'zi bir odamlar o'zlariga bir to'qib olgan to'qib chiqargan tarixiy shaxsiyatlarni peshvo qilib olishgan bo'lsa men o'zimga sizni ey rasululloh o'zimga peshvo qilaman yo rasululloh sizni yaxshi ko'raman yo ya rasululloh man hayotimni sizning hayotingizga o'xshatishga harakat qilaman deb payg'ambar alayhissalom bilan ahdimizni va'damizni yangilab olamiz bu oyda shuning uchun azizlar mavlud qilishlikka mavlutda rasulullohni zikr etishlikka rasulullohni eslashlik salovatlar aytishlikka hech qanday dalil kerak emas bunga muhabbat kerak payg'ambar alayhissalom nima dedilar la yuminu ahadukum birortangiz haqiqiy mo'min bo'lolmaysizlar toinki men u odam uchun ya'ni siz uchun ota onangizdan ham farzandingizdan ham boshqa barcha insonlardan hammasidan ham mahbubroq ya'ni yaxshiroq suyukliroq bo'lmagunimcha dedilar ya'ni hammadan ko'ra rasulullohni ko'proq yaxshi ko'rish kerak modomiki payg'ambar alayhissalomni tanimasak qanday yaxshi ko'ramiz rasulullohni bilmasak qanday yaxshi ko'ramiz shuning uchun bu oy fursat azizlar bu oy ay shodlik oyi bu oy ay xursandchilik oyi bu oy ay muborak oy payg'ambar alayhissalomning dunyoga kelishlari so'zimni bir hikoya bilan yakunlayman so'zimni oxirida shuni keltiraman bu hammamiz uchun o'rnak bu ibrat man kimgadir kimnidir masalan qilayotgan ishiga e'tiqodiga raddiya berishlik uchun aytmayapman to'g'ri tushuninglar buni buni to'g'ri tushunish kerak payg'ambar alayhissalom bilan xursand bo'lmaydigan musulmonni o'zi yo'q payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni dunyoga kelishlari rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashgani bilan g'ururlanmaydigan musulmonni o'zi yo'q faqatgina to'g'ri talqin qila olish kerak to'g'ri tushunish kerak dinni bidat tushunchasini ja unaqa E, yo'q joylarga ham noto'g'ri narsalarga ham bidat tushunchasini kiritilavermaydi payg'ambar alayhissalomning tug'ilishlari dunyoga kelish oylarini nishonlash shodu xursandchilik bilan o'tkazish hech qanday bidat emas balki marg'ub ish talab qilingan ish salovat aytiladi ko'proq rasululloh eslanadi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga muhabbatlariga sabab bo'ladi shuning uchun bu narsalarga bidatni aralashtiradiganlarga quloq solmang azizlar eshitmang ularni ularni bu gaplari noto'g'ri tushunchadan kelib chiqqan ilmsizlikdan kelib chiqqan narsa oxirgi rivoyat shuki abbos ibn abdul muttalib roziyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning amakilari aytadilarki tush ko'rdim deydilar tushimda abu lahabni ko'rdim abu lahab akalari payg'ambar alayhissalomga ashaddiy dushman bo'lgan odam abu lahab, lahab. umrini oxirigacha rasulullohni qiynash bilan rasulullohga aziyat yetkazishlik bilan o'tkazgan umrini hatto u uh, haqida alloh taolo oyat nozil qilgan tabbat yada abi lahabi vatabb mana shu sura abu lahab haqida nozil qilingan abu lahab va uning oilasi haqida abu lahabni tushimda ko'rdim deydilar do'zaxda ekan qiynalyapti aziyat chekyapti ozor azob qiyinchilikda qandaysan ahvoling qanday deb so'radim juda yomon holatdaman deb aytdi lekin dedi dushanba kuni bir chimdi suv beriladi manga dushanba kuni har dushanba manga ozgina bir kaft suv beriladi nega dushanba kuni suv beriladi deb so'rasam deydilar nima dedi abu lahab bu bor narsa bu rivoyat qilingan sahih hadislarda kelgan narsa bu abu lahab aytdiki abbosga ka. ukasiga man muhammad tug'ilgani uchun tug'ilgan paytida xursandchiligimdan u xushxabarni keltirgan cho'rimni ozod qilgan edim muhammad tug'ilganida xursand bo'lib o'sha xursandchiligim evaziga alloh taolo manga har dushanba ya'ni har muhammad tug'ilgan kuni muhammadning tug'ilgan kunni har kelishida har qaytalanishida e, manga bir hovuch suv beradi do'zaxda zilol suv beradi deydilar shunda ulamolar aytishadiki bu kofir bo'lsa o'zi kofir bir marta muhammad alayhissalomni yaxshi ko'rib rasulullohni tug'ilganlari uchun bir marta xursand bo'lganligi uchun alloh taolo shunday bir marhamat qilsa unga mo'min holatda rasulullohni yaxshi ko'rib u zotni doim u zotga ergashganimiz bilan u zot bizning payg'ambarimiz bo'lganlari bilan xursand bo'lib yashagan kishi qanday ham baxtli kishi qanday ham alloh taoloning marhamatiga erishadigan kishi deb aytishadi alloh taolo hammamizni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'ruvchi mana shu oyni shodu xursandchilikda rasulullohni tanib rasulullohga muhabbat qo'yib o'tkazishimizni hammamizga nasib qilsin rasulullohning xos ummatlaridan bo'lishligimizga ta alloh taolo o'zi muyassar qilsin oson qilsin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh